Eng balanddan pastga qulab tirik qolganlar ichidagi rekord Yugoslaviyalik styuardessa Vesna Vulovichga tegishli ekan. Bu haqiqatdan ham qiziq. Sababi o'sha styuardessa 1972-yilda portlayotgan samolyotdan tasavvur qiling 9900 metr balandlikdan pastga sakrab tirik qolgan ekan. Qizig'i shuki, styuardessa qorga qulagan. Shu singari sizni qiziqtiradigan ma'lumotlarni Turfa Olam hozirgi videorolikida sizning e'tiboringizga havola etadi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra Amerika Qo'shma Shtatlaridagi oilali ayollar eriga xiyonat qilishdan ko'ra bu haqda internetga chiqishdan ko'proq qo'rqar ekan. Sababi ularning xiyonati internetda oshkor bo'lgandan keyin ularning erga chiqishi juda qiyinlashib ketar ekan. Olimlarning tadqiqotlariga ko'ra, quyosh sayyorasida har sekundda 9 million tonna gaz yonib turar ekan. Ularning aytishiga ishonadigan bo'lsak, quyosh yana kamida 5 milliard yil shunday yonib tura olar ekan. Daraxt kesuvchilik kasbi Amerika Qo'shma Shtatlarida eng xavfli kasb hisoblanadi. Bu yerda har yili 100 tadan ortiq mazkur kasbda xizmat qiladiganlarning o'limi qayd etiladi. Ularning aksariyat qismi eslatib o'tamiz, daraxt tagida qolib ketar ekan. Angliya qirolichasi Yelizavetaning deyarli sochlari bo'lgan emas. Sababi u 29 yoshida chechak kasalligini boshdan kechirgandan keyin sochlaridan mahrum bo'lgan ekan. Shu sabab qirolicha hamisha yasama soch, ya'ni parik kiyib yurar ekan. Shundan keyin e'tibor bering, Yevropada parik kiyish modaga aylanib ketgan ekan. Fransiya qirollari ichida eng o'jari va o'ziga bino qo'ygani, shuningdek kurakda turmaydigan qiliqlari bilan hammani lol qoldiradigani Genri 4-chi hisoblanar ekan. U bir kuni e'tibor bering, 1607-yilda barpo etilgan Parijdagi Lur saroyining ichiga ko'chada yomg'ir yog'ib turgani uchun daraxtlarni kirgizdirib, ularni saroy xizmatchilariga tutqazib qo'yib, keyin o'zi tulki ovlagan ekan. Tulkini esa maxsus ovchilar chalajon qilib, tasavvur qiling, Luvr saroyining ichiga qo'yib yuborishgan ekan. James Buchanan tarixdan ma'lumki, Amerika Qo'shma Shtatlarining 15-chi prezidenti bo'lgan. U ushbu mamlakatni 1857 va 1868 yillar davomida idora qilgan. Ammo u Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentlari ichida uylanmagan prezident sanaladi. Tarixiy faktlarga ko'ra, uning jiyani Harriet Lane uning xotini rolini u prezidentlikdan tushgungacha o'ynab bergan ekan. Amerika Qo'shma Shtatlarining bayrog'idagi yulduzlarning 5 ta qirrali bo'lishini tikuvchi Betsy Ross o'ylab topgan ekan. U uning yoniga kongressmenlar kelib, Amerika Qo'shma Shtatlarining bayrog'ini tikib berishlari uchun taklif olgandan keyin, ularga qarab yulduzlar 5 ta qirradan iborat bo'lsa, qaychi yordamida tezroq olinadi va ular qirqib olishga qulay bo'ladi degan ekan. Biroq kongressmenlarning taklifida bayroqdagi yulduzlar 6 ta qirradan iborat bo'lgan. Shamollarda qolgan hislarim filmidagi Scarlett O'Hara roli uchun e'tibor bering, 1400 ta nomzod eshitib ko'rilgan ekan. Bunga esa tasavvur qiling, 92 ming dollar sarflangan. Buni eshitgan film homiylari ko'chadan to'g'ri kelgan qizni olib qo'yaveringlar. Biz bu yoqimsiz fohisha uchun boshqa pul to'lamaymiz degan ekan. Biroq film taqdimotidan keyin ular film ijodkorlaridan chin dildan kechirim so'ragan ekan. Yer yuzidagi birinchi parashyut aeroplandan 100 yil oldin, ya'ni 1783-yilda fransiyalik Louis Lenormand tomonidan o'ylab topilgan ekan. U o'sha paytda parashyutni yonib ketgan uylardan odamlarning sakrab chiqishi uchun ixtiro qilgan ekan. Dunyoda parashyutdan birinchi sakrash esa 1797-yilda Garnerin tomonidan amalga oshirilgan bo'lib, u 900 metr balandlikdagi havo sharidan pastga sakragan. Birinchi sakrash esa omadli yakun topgan. Saudiya Arabistonining ko'pchilik hududi qum bilan qoplanganligiga qaramay, bu mamlakatning qumi qurilish ishlariga to'g'ri kelmaganligi sababli Saudiya Arabistoniga qum hozirgi kunda Shotlandiyadan olib kelinadi. Tuyalar ham bu mamlakatda juda qadrlanadi va ular hozirda yildan yilga kamayib bormoqda. Yana bir fakt, Saudiya Arabistoniga tuyalar hozirda Shimoliy Afrika va Avstraliyadan olib kelinmoqda. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Eng qiziq ma'lumotlar oldinda.